Video foto bilan shug'ullanadiganlar uchun qiziq yangilik. Bu videoda Canon R5 ni kino versiyasi bilan tanishib borasizlar. R5C deb nom olgan kamera ham fotograflar, ham videograflar uchun mo'ljallangan. Videograflar uchun kameraning kinoshning full frame 12 bitli matritsasi, 8K 60 ta kadr va 4K 120 ta kadr sekundiga olishi, badan, bosh va ko'z ushlab qoladigan avtofokusi, dual ISO, RAW formatda yozish imkoniyati qiziq bo'lsa, fotograflar uchun bo'lsa bu kameraning 45 megapiksellik matritsasi, sekundiga 20 ta kadr olish tezligi va kartinkaning mega sifati bu kamerani maksimal darajada effektivni production kamerasiga aylantiradi. Canon bu kamerada qizib ketishi oldini olish uchun kuler o'rnatdi. Ya'ni biz bu kamera bilan birga butun kun davomida syomka qilib yurishimiz mumkin bo'ladi. Va nihoyat, biz kinokamerani yengil stabilizatorga taqib bemalol ishlatishimiz mumkin. Gabariti kichkina bo'lishiga qaramay, R5C boshqa kinokameralar bilan bir xil sifat chiqarib bera oladi. Canon log gammasi orqali biz bu kamerada turli xil obrabotka qila olamiz, turli xil stil chiqara olamiz. Kinoshni reklamli formatlar uchun fotokorreksiyani qilishimiz mumkin bo'ladi. Men taassurotlar bilan kelib chiqqan holda Canon R5C ni biz turli xil reklama uchun, Instagram, YouTube ga kontent qilib turish uchun, fotosessiyalar uchun, turli xil marosimlar uchun ishlatishimiz mumkin va undan tashqari to'y va seriallar uchun ham juda ham qulay keladigan kamera deb hisoblayman. Canon kompaniyasining xabar berishiga qaraganda, biz uni mart oyida sotuvda ko'rishimiz mumkin bo'ladi Canon R5C ni. Bahorlarda biz test shootlarni o'tkazganimizda bu kameradan to'liq holli foydalanib, nimalarga qodirligini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Shunga kursda bo'lib turasizlar.